birini, ismi oltin davrining zabardast Xorazmiy qomusi allomalaridan biri hisoblanadi. G'arb tillarida uning ismi Aliboron deb ham atalgan. Al-Biruniyning hayoti dastlabki 25 yilini Xorazmda o'tkazdi. U islom, fiqh, ilohiyot, grammatika va riyoziyot va boshqa ilmlarni bilan ham shug'ullangan. Shuningdek, tarixchi, tilshunos sifatida ham boshqa allomalardan ajralib turadi. Shoh xonadoni va jamiyatdagi boshqa qudratli unsurlar Al-Biruniyning tadqiqotlarini moliyalashtiradi. O'ziga xos ta'siriga ega bo'lgan Biruniyning o'zi ham falsafa o'rganish davomida boshqa xalqlarning olimlaridan, xususan Yunon olimlaridan ham ilhom olgan. 2009-yil iyun oyida Eron hukumati tomonidan Venadagi Birlashgan Millatlar Tashkilotining bo'limiga, hozirda Vena xalqaro markazida memorial maydonida joy olgan fors olimlari pavilonini tartib etadi. Al-Biruniyning ona shahri 1957-yilning uning sharafiga Biruniy nomini olgan.